Obacan, yaxşı geldiniz mi? Sizi kutup durdum. Oy, dinçliyim mi? Ne oldu Avsuncan? Bilas mı, Oycan yaxşı körgen dişlerini bittasını, mas uçtasını sindirip koydum. Vay. Uşenge sizi kutup durdum, azra pul verip durun, iltimas. Keçi biz hani oyligimizi ada cevap koygerler. Şu bulan yok bana bize de. Oycan indi kinsele, katta cancel boladı ana indi. Yaxşı mı yıkmayın ketken ekenle? Uşenge bozor gibi bar, bab kip koymak çiydim, iltimas, karz verip duruyor hocam. Ay Avsuncan, bilasız ku, bizde hem şu ahval. Benim keçi yine oyligimini ada cangi birdim. Ha? Ana Saidjonni oyoq kiyimi yirtilib qolganda pul berib turing desam, katta oila, ro'zg'ori g'or dedi. Ana endi keyingi oyligingizga oyoq kiyim olasiz dedilar. Ungacha kalish-palish kiyib tursin dedilar. Endi tushunasiz-ku meni ham endi. Shunda jonim tepib ketdi mana shu gaplari ro'zg'or g'or. Qachon biz o'zimiz uchun yashaymiz-a? Endi nima qilaman? Rosa gap eshitaman Oyjondan. Assalomu alaykum. Ro'zg'or tashvishida tinmay harakat qilib, pul topish ilinjida yurgan aziz zamondoshlar. Assalomu alaykum. Mahalla kuy, qo'ni-qo'shni, qarindosh urug' oldida oilasini, oilasi bilan faxrlana oladigan qadirdonlar. Efirda gap chiqdi talk show'si. Xuddi shunday, demak, soat millar 18 dan 01 daqiqa o'tayotganini ko'rsatyapti. Bugungi mavzuyimizni e'lon qilamiz, demak, tinglang. Ro'zg'or G'orma, aziz muxlislar. Demak, mavzuni e'lon qildik. Haqiqatan ham ro'zg'or g'orma. Aynan shu mavzuda bugun fikrlashamiz. Sizda ham bugungi mavzu borasida fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, Telegram manzilimizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Biz jonli efirdamiz. Haqiqatan ham deb o'ylab qarasak, qancha ro'zg'orga pul sarflasak ham go'yoki kamdek, to'g'rimi Bobur? Juda ham to'g'ri aytdingiz. Hozir bizda demak ovozli murojaat bor. Uni tinglaymiz. Adashmasam video murojaat edi. Xuddi shunday. Video murojaat. Demak, uni tomosha qilamiz, undan so'ng esa ekspertlarimizning fikrlarini tinglashga kirishamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Oilaviy janjallardan to'g'risi charchab ketdim. Ikkita bolam bor. Katta oilaga 3-chi kelin bo'lib tushganman. Oldin kelinlar qaynonalarni yomonlasa, jahlim chiqardi. Hozir o'zim ham dardimni aytishga majburman. To'g'risini aytsam, hammasi jonga tegdi. Qaynona mana yoz boshlandiki, tog'ma-tog' dam olib yurish yaxshi ko'radilar. Voy, ketganlari mayli yaxshi dam olsinlar, lekin bir haftaga yetadigan pul tashab ketadilar-da, bir oylik bozor qilishimni tayinlaydilar. Ammo qattan yetkazaman hammasiga. Qaynotam, kichkina qaynim va oilasi, bizani oila bilan 12 jon uchun bozorlik qilaman. Na ovsinim va na qaynim kerak bo'lsa erimam yordam beradimi-da. To'g'ri, oylik olganda hammamiz pulni bir joyga jamlaymiz. Qaynatamga beramiz. Unda qaynatamga to'lovlar uchun pul ajratadilar. Lekin ro'zg'orni xarajatlarini menga topshirishadi. Yetmaydi, ishoning, bergan pullari yetmaydi. Bir oyga zo'rg'a yetkazaman. Ko'p etdin, Oyjon, bergan pulingiz yetmayapti deb. Yo'q, dadajon, qovun tarvuz olib keling, meva cheva olib keling, deyishadi. Go'shtliroq ovqat qiling deb har kuni do'q qilishadi. Mayli, go'shtliroq ovqat qilarman. Bir gal go'shini ko'p solaman, keyingi gal kamroq. Yo'q, qaynanam yetqazing kelin, ro'zg'or g'or tejamasangiz ketaveradi deydilar. Ikki kun go'shtsiz ovqat qilib, uchinchi kun sal go'sht solsangiz ham bo'ladi. Jasili bor men. Keyin kunda bulichka pishiriq-pishirib unni ketkazmay, ora-orada nonni qotirib qo'ysangiz, qor ochganda shakarli choyga botirib yesa ham bo'ladi deydilar. Oxiri etdim. Oyjon, endi ro'zg'orga sarf xarajatni erkaklarga topshira qoling. Eplomayman desam, janjal ko'tardilar. Voy, men qanaqa qilib bir oyga yetkazaman o'sha bergan pullarini. Erimni ham teskari qilib, xotining uyida o'tirib bitta bozor qilishdan qochmoqda deydilar. Erim ham ona tomon. Bo'lmasam har kuni pul yetmayotganini aytganman. Xullas, ham xizmat, ham tuhmat. Bu xonadonda qiladigan ishlarni-ku gapirmayman. Ovsinim bolasini pampersiga ham mandan pul so'raydi. Oyjon tashab ketgan puldan bering, deydi. Voy, endi bunisi umuman oshib ketdi. Xullas, bu o'lgur ro'zg'or g'orligini hamma tushunadi-yu, lekin qaynonam tushunmaydilar-da.
Mana indinge yana putyovka olib dam olishga ketildi. Mana yana arosatdaman. Jahl bilan qo'limga pul tutqazib ro'zor qilib qo'ying, kelin poshsha deb ketsalar bo'ladimi? To'g'risi boshim qotdi. Maslahatingiz kerak. Mana video murojaatni birgalikda tomosha qildik, eshitdik. Albatta, aksariyat oilalardagi kuzatiladigan holatlardan biri. Albatta, demak, fikrlarni boshlaymiz. Kim boshlaydi, Yusuf aka? Marhamat, sizdan boshlasak. Sizning oilangizda qanday? Avvalambor, assalomu alaykum. Aziz tomoshabinlar, hozir mana juda ham bir dolzarb mavzuni ko'taribsizlar. Bu mavzuni mana agar o'ylab qaraydigan bo'lsak, men endi bu qaynananing gaplariga qo'shilmayman. Uyda bozori, bozor uchari, demak, erkak kishi qilish kerak. Albatta. Endi ayollarimiz o'zi shundoq ham uyda qiladigan yugur-yugur, chop-chopi, kirchiri, bolalarni yugur-yuguri bu uydagi butun agar o'ylab qaraydigan bo'lsak, ularni yugur-yuguridan yana bularga bozorni ham yuklaydigan bo'lsak, bu juda ham bir xunuk ahvol bo'lib qolsa kerak. Men juda ham qarshiman. Uyda ro'zg'orni erkak kishi qilish kerak. Har holda og'ir narsa ko'tarilishga to'g'ri keladi. Bozorni u chekkasidan bu chekkasiga chopishga to'g'ri keladi. Bir qidirgan narsangizni bitta karzinkadan topmasangiz, boshqa joydan qidirib topishingiz to'g'ri keladi. Endi bu ayollarga bizga bu ro'zg'orni yuklab qo'yadigan bo'lsak, bu juda ham xunuk narsa bo'lsa kerak. Ota bobolarimiz o'tgan asrlarda ham uy ro'zg'or, o'sha ketadigan har bir xarajat, har bir nimalarni o'ziga qilib kelishgan. Sizning xonadoningizda ro'zg'orni kim qiladi shu kungacha? Men shu kungacha ro'zg'orni o'zim qilib kelaman. Nimaga farzandlaringizga ishonmaysizmi? Yo'q, ishonishda ham emas. Farzandda o'zining yo'liga, o'zlarining ularning ham ishi bor, yugur-yugur chopi bor. Uyda endi har holda erkak kishi bo'lganimizdan keyin ro'zg'orni rasamati bilan nima deydi, yetkazadigan qilib endi alilma deydi, bitta joydan kerak joydan bir joydan birdan narsani olmaysizda, bundoq yursangiz har holda narxni qarab, narxni bundoq tushunib, ana undan keyin bozor qilasiz, to'g'rimi? Ay endi bu shoshib hali ishdan o'zi kechqurun keladigan bolalar ishdan shoshib kelib duch kelgan magazin yoki duch kelgan bozorga kirib qo'liga tushgan narsani ko'tarib keladi. Balkim bu murojaatchimizga o'xshab sizni xonadoningizdagi ayollar faqat qaynatami o'zlari ro'zg'or qiladilar, balkim undan norozi bo'lishar. Keling, kelinlarning fikrlariga quloq tutamiz. Mana Nodiraxon, siz ham kelinsiz. Bugungi mavzuyimizga siz qanday fikrdasiz? Albatta, bu oilani birinchi erkak kishining vazifasi deb aytiladi-yu, lekin har ikki tomonga ham bog'liq. Agar kimdir uyda, misol uchun tejab, har doim mana o'rta hol oilalar bor, bar bitta oiligini faqat ro'zg'ordan tashqari yana kommunal xizmatlari, bog'cha, maktab to'lovlariga ham ajratilish kerak bo'ladi. Shu holatda lekin erkak kishi qilgan ma'qul deb bilaman ro'zg'ori, chunki bozorga tushasizda, shuncha narsa oldingmi, shuncha pul olib ketuvding deb ishonqiramaydigan oila ham bo'ladi. Men shuncha bu vazifani men o'zim yelkamga olmaganman, 100% topshirganman. Yelkangizga olmaganingizning sababi bozor qilish yaxshidan yomonni ajratishni bilmasligingiz uchun emasmi mabodo? Yo'q, unda emas. Agar men o'zim uyda ovqat qilib bir tansiq savdolashishga ayollar erkaklarga qaraganda bozorga borib narxini savdolashga uyalishadi. Yoki uydagi ayollar bilan bozorga tushadi, nimaga bunaqa savdolashasiz? Odamni uyaltirasiz. Savdolash kerak-ku, to'g'rimi? To'g'ri, lekin men biron marta ham savdolashmaganman.
qanaqa ma'noda o'sha insonni o'zimdek ko'raman, shu narsasiga o'sha bahoni berdimmi, demak undan ortiqcha baho qo'ya olmaydi. Demak siz bozorga borsangiz juda ham katta xarajatni bozorga tashab kam ro'zg'or topishga qaytadigan kelin. Xo'jayinim o'sha pulga ikkita sumka qilib kelishlari mumkin, men yarim sumka qilib olgan. Qan olganingizdan juda ham xursand. Siz bilasiz, mahsulot ana shu narxini bilasiz, lekin ikki barobar qimmatga aytyapti. Uni ham bilib turib, shunda ham mana shu nima deydi, qiymatni sotib olasizmi? Yoqtirgan narsamga tortishmayman hech qachon. Shunchalik men bozorga bormayman. Shuning uchun ham, Dilnoza qarang, ro'zg'or g'or. Juda ham yaxshi. Jonli efirimizni kuzatib o'tirgan bir muxlisimizdan SMS yetib kelibdi. Salom hammaga debdilar. Bugun bizani oilaga tegishli bo'lgan mavzuni olib chiqibsizlar. Lekin kelinlar tejashni ham bilishlari kerak. Lekin rahmat desin qaynonasiga. Oldiga savoli, pullarini o'zi sanab berib, og'ir ko'tartirib, bozor bo'ylab sudramapti-yu debdilar. Vohmasini qaranglar. Xuda juda sabrsiz ekan bu yoshlar debdilar. Qaynonasi toqqa olib ketmaganidan xafa bo'lsa kerak bu kelin, noshukur bu kelin deb yozibdilar. Men hech narsa demayman deb shuncha gapni aytganlariga juda ham o'zi hayron qolgan edim. Sher Muhammad aka o'zi nimaga ro'zg'or so'zini davomiga g'or so'zi qo'shilgan? Ro'zg'or so'zini davomiga g'or degani juda ko'p narsa kerak bu ro'zg'orni yuritish uchun. Juda ko'p narsani biz tashqi tomondan olib kelamiz, bozordan, do'kondan, kerak bo'lsa supermarketdan va hokazo. Shuning uchun hech qachon ma'lum bir joyda to'lib qotib qolmaydi. Buni doimiy yuritib turish kerak degan ma'noni bildiradi. Mana bu savolni yo'llagan kelingami, bilmayman, kim bo'lsa bu kelinda endi. Nechinchi asrda yashayotgan ekan bular degan savol tug'ildi menda. Kim kelinmi yoki qaynonasimi? Umuman oila. Nechinchi asrda yashayotgan ekan? Biz hozir yashayotgan davrimizda juda bu holatdagi ta'riflar bilmadim, menga yotroq tuyuldi-da. Sababini qarangki, qarang, hamma olib kelar ekanda qaynotaga berar ekan pulni. Nima uchun shu holat bo'lyapti? Buni psixologiya tomonidan oladigan bo'lsak, bu oilada ilm yetishmayapti. Bu oilada mustaqil fikr yetishmayapti. Bular mustaqil yashash ilmi yo'q bu oilada. Hozirgi kunda bemalol bular 3ta 4ta kelin bitta xonadonda yashayotganini men hech ham qo'llab-quvvatlamayman. Oilaviy tomondan budjet yetmaydi degan fikrga ham qo'shilmayman. Sababi o'sha budjetni kim yaratadi? Inson yaratadi. O'sha oilani kim yaratadi? Inson o'zi yaratadi. Shunday ekan, eng avvalo ular maqsad qo'yish kerak. Men qachon, qaysi vaqtda, necha oydan keyin, necha yildan keyin alohida yashayman. Ota-ona bilan bitta farzand qolib yashasa, mana shu chiroyli oila bo'ladi. 3ta 4ta kelin bitta joyda o'tirib yashasa, mana shu o'rinda g'ormas, bu juda ham kattakon bir noxunik, juda ham bir ko'rinmaydigan bir xunuklashib ketadi-da, lekin ko'rinmaydi, aslida ichidan lars ketib qoladi. Dars yeb yorilib ketgan holat bo'ladi-da. Mana shunday vaziyatda bu oilani muammolar girdobiga tortib ketadi deb o'ylayman. Shuning uchun alohida yashash kerak deb o'ylayman. Hozir sizni bu fikrlaringizdan bilasizmi, bir film meni yodimga tushdi. Kelinlar qo'zg'alonni aytmayapsizmi? Nabodo? Shunday. Keling, hozir shu filmni qisqagina bir parchasini tomosha qilsak-da, undan so'ng yana fikrlarda davom etsak. Mayli, juda ham yaxshi bo'ladi. Bir eslaymiz, u yerda yana Nigoraxon bo'lgan, qanchadir aytayapsiz-ku, qancha vaqt bo'lgan ekan deb. Baribirga ham ulardan ham o'rganadigan bir holatlar bor menimcha. Farmon bibi hammani yig'ib turib, siz kelinimizni yonlarini olayotganga o'xshayapsiz bu fikringizdan. Ikkinchi tomonning fikrlarini eshitsangiz, menimcha mavzu bugungi bo'layotgan murojaatchimizning fikrlari balkim teskari degan fikrga ham borishingiz mumkin. Juda ham yaxshi bo'lardi. Ikkinchi tarafni eshitish imkoniyati bormi? Agarda imkoniyati bo'lsa, bizni muallifimiz albatta bizga bu xabarni yetkazadilar. Menimcha, buni imkoniyati bor degandek qilayotgandilar. Juda ham yaxshi, marhamat unda. Assalomu alaykum. Nasiba opa, yaxshimisiz? Toshkent telekanalining Gap chiqdi tok shousidan sizni bezovta qilyapmiz. Assalomu alaykum. Ha, men qizim, nima gap? Keliningiz bizga murojaat qilganlar,
Aytishlaricha siz pul berib, mana shu pullarga bir oyga yetadigan bozorlik, ro'zg'orlik qilasan deyotgan ekansiz. Shu rostmi? Voy ahmoq kelin, kichkina kelin shunaqa deydimi, farosatsiz. Hali uyga borib ko'rsataman unga, butun oilani darbini doston qilganini qarang. İltimos opajon qizishmang, keliningiz bilan janjallashmang. Lekin shu bozorlik uchun rostdan ham siz bergan pul yetadi deb o'ylaysizmi? Axir bir emas, ikki emas, 12 nafar odam uchun bozorlik qilinar ekan. Bilmadim, kelin sizlarga nima degan, nima qo'ygan, lekin men agarda pul yetmasa, ana dodingizdan olib ishlating deb ketaman. Hozir ham uydamasman. Xabarimiz bor, siz hozir dam olishda ekansiz. Dam olishga haqqim bordi. 3 o'g'ilni o'stirib, katta qilib, uylantirib qo'yganman. Kelinimga og'irligim tushayotgani yo'q har holda. O'zi tejash nima ekanligini bilmaydi. Ro'zg'or qilish qiyinmas-ku. Tayyor pulni olib bozorga borib narsa sotib olish. Kelin qilsin, yet qilsin, savdolarsin, arzonrog'ini topsin, o'zi uyda o'tirib qiladigan oshovqat haftada bir marta bozorga borib keladi. Nima qili, o'g'illarim ishlaydi, o'sin ishlaydi, qaynata pensiyadali. Endi yoshgina kelin bo'lib bo'la turib qaynani ko'tarib yurmasa kerak, bozordan kartoshka, piyoz ham. Xolajon, biz siz bilan keliningiz o'rtasidagi munosabatlarga aralashmoqchi emasmiz. Lekin keliningiz ishdan qochmayapti, bozor qilishdan ham bo'yin tovlamayapti. U siz bergan pul yetmasligidan siqilyapti. Menga qarang, o'rgili yetkizish kerak. To'g'ri, hammasi oyligini olib kelib qo'limga beradi, lekin ozgina o'zligiga ham olib qolishligini ham bilaman. Tejashni o'rganish kerak. Mayli xolajon, yaxshi dam oling. Fikrimizcha biz arining inini qo'zg'atib qo'yganga o'xshaymiz. İltimos faqatgina keliningizni qo'yib yurmang. Mayli, mayli, sog' bo'linglar. Toba, kelinim qilganini qarang. Salomat bo'ling. Mana yuqoridagi ovozli murojaatga yana ham bir oydinlik kiritib oldik. Juda ham to'g'ri aytasiz. Demak, aziz yurtdoshlar, bu yerda kim haqli, qaynonami yoki bo'lmasam kelin? Bu savolni o'rtaga tashlaymiz. O'z fikrlaringizni Telegram botimizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Yana bir ekspertimiz Ra'no opa, sizga yuzlanamiz. Bu yerda kim haqli? Kelinmi yoki bo'lmasam qaynona? Bu yerda hozir qaynona haqli. Nimaga desiz, ular ham ertaga qaynona bo'ladi. Shu ertaga o'ziga qaytadi. Qaynonam unaqa dedi, bunaqa dedi deyish kerak emas. Masalan, ro'zg'ori men ham qilaman. Oldin onam qilardilar, kuzatib yurardim-da. Hammasini surishtirib, narxini tejashga harakat qilardilar-da. Nimaga unaqa qilarlar? U paytda men ro'zg'or qilmasdim. Men bular aytganlardek, yaxlit-yaxlit ko'zga ko'ringan narsani olardim-da. Keyin mana o'zim ham ko'rdim. Qaynonam o'zing qilasan dedilar, o'zim qilaman hozir ro'zg'ori. Endi men ham tejashga harakat qilaman. Uyda baribir ayol kishi har bir narsani tejasa nima deydi, barakasi bo'ladi. Ayol kishi ro'zg'or qiladi, oshovqat qiladi. Uyda kam ko'stini hamma narsani ayol kishi biladi. Masalan, o'shanga qarab eri topgani ham, masalan, qaynona qaynota topgani ham tejab ishlatsa hamma narsa yaxshi bo'ladi, barakasini beradi. Ham ertaga masalan, mana hozir qaynonam undoq deyapti, bundoq deyapti demasin. Ertaga qaynona bo'ladi o'zi ham. O'ziga shu narsa kelini mana shunaqa dedi, siz ham mana shunaqa ro'zg'or mamna tejang, ili bu narsani kamroq qiling desa, o'ziga ham botadi ertaga. Ranopa, ularning aytishlari bo'yicha bir oylik ro'zg'orni ro'zg'orga yetadigan pul emas, balki bir haftalik ro'zg'or pulini beradilar. Bir oy yetkazishim kerak, qanaqa qilib yetkazaman, buni imkoniyati bo'lmayapti-ku, deyaptilar. Endi sizning ham qo'lingizga ma'lum bir miqdorda pul berishadimi? Yo'q, berishadi. Endi masalan, o'zimda baribir qanaqadir o'sha pulni ham yetkazib ilojini topsa bo'ladi. Har bitta narsani ilojisi bor. Unaqa qaynonalar baribir biladi, kattalar biladi, o'shani bilib turib maslahat berishadi kelinlarga, boshqalarga, yoshlarga. O'shani baribir katta qaynonani ham maslahatini olish kerak doim. Yana bir SMS yetib keldi. Assalomu alaykum deya boshlangan. Nahotki kelin hech qachon qizdek bo'la olmasa, axir kelin uyda o'tirgani uchun o'sha ayolni zurriyotini katta qilayotgani uchun aybdor emas-ku, deb yozib yuborishibdi. Bu noto'g'ri. Yoshlarimizdan ham fikrni so'rasak, balki ular ham kelindirlar. Marhamat, kim bu yerda haqli deb o'ylaysizlar? Sizning oilangizda qanday vaziyat? Bilan bor.
Zahala turmuş qurmaganmiz, lekin oz bo'lsa ham qo'rqib ketmayapsizmi hozirgi gap-so'zlardan, fikrlardan? Yo'q, qo'rqmadim. Bozor qilishlardan, bozor qilish kutilayotgan ekan menda degan o'y-fikrlar. Yo'q, yo'q, unaqa emas. Bular aytdilarki, yuqorida o'sha erkak kishi bozor qilish kerak. Bu juda ham to'g'ri. Erkak kishini avvalambor farishtasi ulug' bo'ladi, barakasi boshqacha bo'ladi. Shuni hisobga olganda va ayol kishi ojizligini unutmagan holda menimcha erkak kishi ro'zg'or qilgani yaxshi va oilada ham, ro'zg'orda ham, bolalarning tarbiyasida ham erkak kishi ustun bo'lsa, oilada oilaning ustuni bo'la olsa, menimcha o'sha oila juda ham namunali va mustahkam bo'ladi. Bo'ladi, mustahkam oila bo'ladi deb o'ylayman. Bu yerda keyin shunaqa qaynonalar ham bor. Ziqna eshitganmisiz? Yo'q, atrofingizdan, dugonalaringizning qaynonasi. Men juda ham ko'p eshitaman va bunga guvoh bo'lgan paytlarim ham ko'p bo'lgan. Qars ikki qo'ldan chiqadi deyishadi. Shuning uchun avvalambor tarbiyada oilaga bog'liq va o'sha erkak kishiga ko'p narsa bog'liq. Albatta, ayol kishi unga yordam beradi. Bola tarbiyasida ham, ro'zg'orda ham, hammasida nima qo'shiq ko'z deyishadi-ku. Albatta. O'shaning uchun tarbiyaga ko'p narsa bog'liq. Mana masalan, o'sha kelinim uyda yaxshi tarbiya ko'rgan bo'lsa, qaynona ham o'zini yosh bo'lganini esidan chiqarmasa, menimcha hammasi joyiga tushadi. Ozroq bir-biriga, mehrli, muhabbatli bo'lish kerak. O'sha baqirayotgan inson ham, asabiy inson ham nimadan baqiryapti, nimadan asabi buzilyapti, unga mehr va sevgi yetishmayotganidan bo'ladi menimcha. Juda ham ajoyib bo'lgan fikrlar. Aziz muxlislarimiz, jonli efirimizni kuzatib o'tirgan tomoshabinlar, sizning ham fikringiz biz uchun juda ham muhim. Shu bois Telegram botimizga kirib, o'z fikr mulohazalaringizni yozib yuborsangiz, ayni muddao bo'lardi. Hozir bizga yetib kelgan yana bir SMS bor. Assalomu alaykum. Gap chiqdi ko'rsatuv ijodkorlari. Zo'r mavzu olib chiqibsiz. Rostdan ham ro'zg'or g'or. Uni to'ldirib bo'lmaydi. Axir og'izni tikib qo'yib bo'lmaydi. Kiyim kiyilursa ham oxiri ketadi. Lekin bo'lar bo'lmas narsalarni isrof qilib olib tashlash uvol qilayotgan oilalar ham yo'q emas. Ular bu qiliqlarni ro'zg'orga yetkaza olmayapman deyish olmaydi. Axir bitta non bilan ham qorinni, bitta kiyim bilan ham ust boshini to'ldirish mumkin. Chegara bo'lishi kerak deb o'z fikrlarini taqdim etgan yurtdoshimizga tashakkurlarimizni izhor etamiz. Xolisaxon, sizchi bugungi mavzuyimizga qanday fikrdasiz? Avvalo assalomu alaykum. Bugungi mavzu men uchun juda ham qiziqarli mavzu bo'ldi. Bu qaynona kelin munosabatidan men ko'proq qaynonani haq deb bildim. Chunki baribir yosh kattalar yaxshimi yomonmi doim biz uchun ular hurmatli. Qaysidir ma'noda bu kelin uchun qanaqadir bir tarbiyaviy o'rin egallashi ham mumkin hayotida. Keling, ochiqchasiga sizdan so'rayman. Qaynonani haq deb bilishingiz uchun qaynonaning so'zlarini telefondagi muloqotni eshitganingizdan so'ng shu fikrga keldingizmi? Undan oldin kelinni haq deb o'ylayotganmi deysiz? Yo'q, oldin u kelinni o'zini oilaviy munosabatlari, qaynonasi bilan bo'lgan munosabatlarini eshitib, ko'proq o'sha qaynonasini haq deb bildim. Chunki baribir oilada oilaning o'zining siri bo'ladi. Oz bo'lsa ko'p bo'lsa ketar, oz bo'lsa yetar degan naql bor o'zimizda. Oz bo'lsa-da shuni tejab, isrof qilmasdan ishlatsa bo'ladi deb o'yladim. Xolisaxon, siz hali turmushga chiqmagansiz. Xudo xohlasa turmushga chiqib, qaysidir oilani chiroyli bir bekasi bo'lganingizda qaynonangiz sizga mana Xolisaxon, pul birovga yetkazing. Mana shu sarf xarajat, oiladagi ro'zg'orni desalar, lekin u 10 kunga ham yetmasa nima qilgan bo'lasiz keyin? Qanday ish tutasiz? Endi harakat qilamiz. Shu harakatingiz qanday qilasiz? Keling, ochiqchasiga aytib berasiz. Ro'zg'orga sizga kerakli pul taqdim etildi. Mana siz bozorga bordingiz. Nimani olasiz, nimani olmaysiz? Endi ko'proq o'sha oilaga kerakli bo'lgan mahsulotlarni olaman. Maslahatga yetdi ana shu kerakli bo'lgan mahsulotlar. Qolganini nima qilasiz? Qaynonam bilan maslahat qilaman. O'sha bergan summalarni bozorga chiqishdan avval o'sha bergan summalarni o'sha ro'yxatlarni tuzib, maslahat qilib, ular bilan maslahat qilib ish tutardim. Juda ham yaxshi.
maslahat bilan qilingan ish albatta o'z samarasini beradi aqidasiga amal qilmoqdasiz. Masalan, kelinlar so'rab qoladi narsalarni, bilasizmi? Qanday qilib? Masalan, mana mastavam masalan, mastavamni ovqat qilsa ham oilada 4 kishimi sal ko'proq qilishadi-da, qolgan tashaladi, uval bo'ladi. Masalan, nonni ham olib kelishadi. Ikkita olib kelsa yetishi mumkin-da, bir xilda 4 ta olib keladi, qotib qoladi, tashashadi. Har bitta narsani ortig'i bilan kelinlar qiladi. Pechonni pishirsa ham o'xshamaydimi, bir xilda tashab yuboradi. Mashinada kelinlaringiz bormi? A? Kelinlaringiz bormi? Yo'q, endi kelinlarni ko'rganman-da, uval qiladigan bormi ham, yo'q qiladigan kelinlar ham bor. Nimaga qaynonalar, ayollar, onalar xuddi shu isrofgarchilikni o'zlarini qizlari qilsa ko'zlariga ko'rinmaydi-da? Kelin agar shu ishni bilmasdan ovqatni ko'p qilib qo'ysa yoki bo'lmasam ikkita emas to'rtta non olib kelsa keliniki ko'rinadi. Nima sababdan shunaqa? Men uni bilmadim-ku, lekin men isrof qilmaslikka harakat qilaman. Mana endi ko'rib, bilib turibman. Hamma kelinlarni tashqaridan eshitaman, xonada ham isrof qilayotganlarni ham, yon atrofimdagilarni ham ko'raman isrof qilayotganlarni. Masalan-da, o'zi topib kelmaydi. Qaynona, eri, yo bo'lmasam qaynota topib keladi-da. O'zi ham hal boshiga ro'zg'or chiqsin, keyin tejashishi qanaqaligini biladi. Ungacha ham hech kim bilmaydi. Marhamat, Yusuf aka. Men hozir ularni gapiga sal qo'shilmayman. Ko'proq qilishadi yoki deyishyapti-ku, lekin bitta narsani bizani musulmon xonadonimizda bitta ikkita kosa ortig'imdan qilingani bu nurustiga alo nur. Nimaga degan savol bo'ladi. Qo'shni haqqi deymiz. Ha, bu birinchidan qo'shni haqqi, ikkinchidan o'sha kuni siz qattan bilasiz, uyingizga mehmon kelib qoldi. Kechirasiz su va biz ovqat yeb bo'luvdik deb mehmonni qaytarib yuborasizmi? Xo'p, yuz cho'naga qarang, mehmon kelmadi, qo'shni. Men shu gapingizga qo'shilmayman, aka. Qarang, endi tayyor bir pasta qilsa ham bo'ladi hozir. Yo'q, men aytayotgan narsam bir kosa, yarim kosa orchasidan bo'lsa bu hech qachon xalaq bermaydi. Yusufjon aka, avvalambor assalomu alaykum. Men sizni gapingiz bo'ldim, uzr so'rayman. Endi yosh kabi hozir sizning gapingizga 101% ga ham qo'shilmayman. Bilasizmi nega? Ra'no opam to'g'ri aytdilar-da. Hozirgi mana boyiga qizimiz, sinimiz turmushga chiqmagan ekanlar. Xudo xolasi yaxshi turmush qilib, albatta baxtli bo'ling. Turmushga chiqqaningizda hozir savol berdilar. Bozor qil. Nega men bozor qilishim kerak? Erim qilsin. Islomiyda o'zbekona uyda birinchi o'rinda erkak kishi bozor qilish kerak. Men 4-chi sinfdan beri bozor qilaman. Adamlar masalan rahmatli adamlar ishlagan paytlarda ham, paytda ham o'tgan uddan oldin ham haligacha ham bozor qilaman, chunki davlat ishida ishlaymanda, davlat ishida ishlagandan keyin xususiy o'zimiz dehqon bozorimiz bor Piskent tumanida. Opamiz bilan masalan biz ish yurituvchiman. O'shda qarayman, ko'p mana Piskent bizning tumanlarda 99% erkaklar bozor qiladi. Lekin mana shahar taraflarga borsang, Karzinka yoki bozorlarda 87% ayol yuradi. Nega? Sabab. Boyiga ovqatda aytganingizda to'g'ri, rasa kelinlar mana bizning tumanlarga ko'p joylarda kelinlar haqiqatan isroq qilib tashlaydi. 4ta emas, 5ta odamga ovqat qilish o'rniga 7ta ovqat qiladi-da, keyin yotadi achib stol ustida, tog'orachada yotadi, uy yotadi. Ko'p shaharlarda ko'ramiz, yo'llarda ko'ramiz, salafanda, musullarda ovqatlar tashishadi. Ovqatlarga qo'shib, undan tashqari nonlar yotadi hozirgi isrofgarchilik. Bu narsa rasa ko'p shohid anaqa bo'yapti, ko'ryapsiz. Lekin birinchi o'rinda erkak kishi bozor qilish kerak, erkak kishi ta'minlab berish kerak, lekin qaraylar ham ko'p siqilish kerak emas. U boyi gap to'g'ri. 3ta, 1ta, 2ta kelin bo'lsa, akamni aytgani to'g'ri, budjetni sekin-sekin saqlab birinchi o'g'ilni chiqarib olish kerak, o'g'il, lekin budjet ko'tarmasa chiqib bo'lmaydi. O'sha 3ta, 4ta xonadonda 2ta-2talik oilalar, 3ta oilalar bari yashashga boshqa iloji yo'q-da. U harakat o'g'ilda birinchi o'rinda, ota-ona qilib berdi, uylantirdi. Qolgan harakat erkak kishida bo'lish kerak bu narsada. Maylimmi? Sherimxon aka, uzr, fikringizni reklamadan so'ng aytsangiz ayni muddao bo'ladi, chunki bizda qisqacha reklama bor. Marhamat. Yana fikr mulohazalarida davom etamiz. Ayni damda psixologimiz Sherimxon akaning fikrlarini eshitamiz. Marhamat. O'sha budjet yo'q bo'lsa, qayerdan mana boshqa mustaqil yashaydi degan fikrni bildirdi. Menda shunaqa fikr borki, o'sha budjetni kim yaratadi? O'sha oilani erkagi, o'sha oilani o'g'illari o'sha budjetni o'ylab mustaqil hayotga qadam qo'yishni rejasini qilmasa, butun umr shu holatda o'tib ketishi mumkin-da, butun umr. Endi qarang, hech bir zamonda
ikkita qo'chqorni kallasi bitta qozonda qaynamaydi deydi. Baxtli xonadon, baxtli oila, sog'lom farzandlarni sog'lom voyaga yetkazish uchun har bitta oilani o'zini budjeti va o'zi mustaqil bo'lish kerak. Bugungi zamonga xos bo'ladi shunda. Kelinlar qo'zg'olonini bizda bitta xonada yashaydigan bo'lsa, qozon o'choqni alohida qilsin degan fikrdasiz, shunday? Yo'q. Men alohida yashashini va agarda imkon bo'lmasa-chi alohida yashash. Imkoni bo'lmasa o'zlari imkoniyat yaratsin demoqchiman. Harakatni kim qiladi? Unga kim oila qilib beradi? Misol uchun men bu o'rinda aytaman, oldin uylanishdan oldin o'ylab ko'rish kerak edi buni. Nega uylanding? Nega oila qurding? Alohida uy joy qilishga imkoniyating yetmasa, oldin alohida uy joy qil, uy joy qilishni rejasini qil, qo'shimcha pul topish harakatini qil, qo'shimcha imkoniyat yaratishni harakatini qil. Ana undan keyin uylanish kerak. Men shunaqa fikrlayman. Va ko'plab mana shu o'zimni mehnat faoliyatimda, psixologiya mehnat faoliyatimda oilalar bilan ishlaganimda reja tuzib bergan paytlarim ham bo'lgan va bu juda ham zo'r foyda bergan. Buni hech ikkilanmasdan to'g'ridan-to'g'ri ayta olaman. Mana hozir bu opamiz aytayapti-ku, kelinlar ko'p isrof qiladi. Men bu fikrga qo'shilaman. O'zi hayotni ko'rmagan, o'zi ro'zg'or yurtishni bilmagan, ro'zg'or ilmini bilmagan, oila ilmini bilmagan, oilada qanaq qilib mana shu tutumlarni, udumlarni saqlab qolishni bilmagan kelinlar albatta pand yeydi. Buning uchun albatta tajriba orttirish kerak. Mana hozir bu yerda singillarimiz ham oila qurib ko'rmagan-da, shuning uchun ham butunlay tog'dan kelib javob beryapti-da. Chunki oila nima o'zi bilmaydi-da hali ular. Albatta. Endi faraz qiling mana. Hozirgi kelinni, qaynonani ovozlarini eshitdik-da. 12 kishi yashar ekan-da, bir haftaga yetadigan pul berib bir oylik qil degan. A unda bir hafta ovqatlansin-da, 3 hafta ovqat yemasin. Qani chidaydimi o'zlari shunga? Shunday olmaydi-ku. Yaman deyapti-ku, qaynotadan so'rasin deyapti-ku. Endi bu hozir ikki tomonlama fikrda, men umumiy aytayapman. Misolchi mana bir haftalik oziq-ovqatga pul beryaptimi? Qolgan 4 hafta umumiy bir oyda 4 ta hafta bo'ladigan, qolgan 3 haftasida och qolib ko'rsinchi, yashash imkoniyati bormi? Odam ozgina o'zini dunyo qarashini kengaytirib fikrlasa, bularga yechim topsa bo'ladi. Bu hozir ana qotgani o'g'li latta ekanda unda qarash kerakdi o'g'li. O'g'li bozor qilib berish, onasi aralashmaydi. Mazaqa kurortingizda dam oling, putyovkani oling mana, aylanib keling. Qolganini o'zim ta'minlab qo'yaman deish kerakdi. O'g'il bola nimaga unda erkak unda? To'g'ri. Erkak birinchi o'rinda bosh bo'lishi kerak. Oilani ustunligini olib, ro'zg'orni ta'minotini olsa, bu yerda mana shu muammo o'zi muammo emasda bu. Oddigina hal bo'lib ketadigan vaziyat bo'la hammasi. Faqatgina ustunlik yetishmayapti xolos. Sher Muhammad aka mana hozir fikrlaringiz davomida aytib o'tingiz, turmushga chiqmagan qizlarni fikrlarini eshitdik, lekin siz ularning fikrlariga menimcha qo'shilmayotganga o'xshaysiz. Aniq qo'shilmayman. Kelinimiz ham bo'lar, oilali, Fatimaxon. Ular turmushga chiqqanlar, marhamat. Biz unaqa juda tog'dan bog'dan kelmadik. Biz hali u sharoitga, u holatga tushib ko'rmaganmiz albatta. Shuning uchun ham aytyaptilar-da. Lekin bizga noo'rin fikr bo'ldi deb o'ylayman. Men hali u vaziyatga tushmaganman. Mana shunchaki xolis fikrlarim edi bu. Sizga savolim bor. Ro'zg'orga bilmaysiz hali. Mana shu oilaga, shu muhitga tushib ko'rmaganingiz uchun ham bu vaziyatga yechim topolmayapsiz demoqchiman. Albatta. Turmushga chiqmagansiz-a? Hozir mana o'zingiz oilangiz bilan yashaysiz, xudoga shukr. Okangizlar bor-a? Ukangizlar, okangizlar, adangizlar. To'g'ri, uyda kim bozor qiladi? Akam qiladilar, dadam qiladilar. Akangizlar yoki adangizlar oldin qilib yurgan hozir. Agarcha iloji bo'lmasa, o'zimiz qilishga. O'zingiz qilasiz, lekin o'zingiz 7% 10% qilasiz-da, qachonki ular vaqti bo'lmasa, uzoq joylarda bo'lsa, to'g'rimi? Shunaqa. Hozir bo'yinasi sidimga savol berganda, yo men qaynanam qilgan, u to'g'ri, lekin boyiga o'sha yana o'sha haqiqat aytdi-da, erkak kishi barin bozor qilsa barakali bo'ladi. Erkak kishi, ayol kishi hech qachon barakali qilmaydi. Ayol kishini ipodromga yoki Abu Sahiy Kirzor qo'lga 1000 dollar berib, yetmaydi o'sha pullar. Bor narsa, erkak kishi bo'lsa 200 dollar qaytarib chiqib keladi. Bu bor narsa u. Lekin bu yerda majburiyat qo'yib qo'yilyapti-da bitta kishiga nisbatan. Misol uchun O'zbekistonda 35 million aholidan ko'proq sonli aholi yashaydi, lekin har xil oilada vaziyatlar har xil bo'ladi. Shu erkak kishi oila ro'zg'or boqaman deb ertalabdan kechgacha kerak bo'lsa 24 soat, kerak bo'lganda 15 sutka ishlab, 15 sutka dam oladigan xonadonlar ham bor. Yo'q, mayli, mayli. Mana endi sizga bitta savolim bor. Boyiga savol javob berganingizga savolim bor.
Bana siz haftasiga necha kilo kartoshka ishlatasiz go'sht bilan? Men uni bilmayman, chunki meni oilamda shunaqa vaziyat. Bu oila taqsimlaydigan bozori bilmaysiz. 5 qo'llibdi baravar sanash kerak emas-da bu. Necha yil necha yil turmushga chiqqansiz? 18 yil bo'ldi, Xudoga shukr. 18 yil, 18 yil. 18 yil ichida bozor qilish bilmas ekansiz. Bozor qilishni bilmayman degani emas, bozor qilishni bilaman. Lekin men buni taqsimlash ham kerak bu. Bilaman, lekin buni o'zim men yelkamga olishni xohlamayman. O'sha mavzu, mana shu mavzuni o'rtaga olib chiqib qaynasidan jalba qotgan kelinlarga maslahatim, bir so'm bersa ham qaynasidan xursand bo'lsin. O'sha pulini ishlatib, aniq ishonib keliniga berayotgani uchun avvalambor qo'liga bir so'm ushlatmaydigan, o'g'lini pulini xotiniga ushlatmaydigan qaynonalar ham juda ham ko'p. U gapingiz to'ppa-to'g'ri, upa gapingizga ishonasiz. Hamma gap tili shirin so'zda. Olib kelsin, Oyjon keling o'tirib spiska qilamiz. Bir oylik kerakli bo'lgan narsalarni yoki bir haftaligini. Qilish kerak demoqchisiz. Xomchot qilish kerak unga, necha pul ketadi, necha pul ketmaydi. Xomchot qilishni bilish kerak, lekin boy gapingizga qo'shilaman haqiqatan. Mana qaynona o'z kelinini begona kelin bo'lib tushganini o'ziga qiz qabul qilib pul ishonib ketyapti. Biroq qaynona ko'plik ishonmaydi u narsani. Lekin ishongandan keyin o'sha bozori taqsimlasa kerak. Oyjon pul yetmayapti, bu pulingiz yetmaydi sekin o'zi bilan gaplashsa yoki o'g'liga aytsa borsang gaplashsa bo'lsa bo'ladi. Xo'p, men shuni aytyapman. Kelib yozsindi. Oyjon, mashina safariga shuncha yetmadi. Keyin safariga shuncha ajratib ko'raylik, yetarmikin deb tilin shirin so'z bilan murojaat qilsin. Olam Guliston. Nodir opa, savol tug'ildi. Doniyor aka, sizni onangiz keliningizga, ya'ni ayolingizga ishonib pul berganmilar ro'zg'or qilishga? Yo'q, men unga yo'l qo'ymaganman. Chunki shu paytgacha o'zim topganman. Ro'zg'or aytdim. Necha yil bo'ldi? Men 2002-yil, 20 yil bo'ldi uylangan. 20 yildan beri hali bozor qilmaganlar. 20 yil bo'ladi, ha? Bozor qilmaganlar. Ayol kishiga hozir aytyapsiz-ku, ro'zg'or qilishni, bozor qilishni bilmas ekansiz, deyapsiz. Masalan, kechiga oddiy narsa, endi prosta oilaviy narsa. Masalan, men qilib keladigan narsa o'sha 47000, 46000 bo'lardi. Men plastikiga berdim, masalan 55000 bozor qilib keldi-da. Oshiq bilan o'ziga kerak narsani oladi. Baram ayol kishi keladi-da, eriga adikalon kerak yoki bu narsa kerak, oladi-da, o'zi ko'rib chiroyli lak ko'rinib qoladi-da. Ketsa plastikdan ketadi-da dedi. Lekin bilmaydi o'sha erni misqollab yig'ib topadi o'shani, qiynadim. Ishonmasa bilmaydi. Yo'q, ishonish ishonaman. Kelishlariga ishonadilar-da, shunchidan ham ishlatadilar. Ishonmasa masalan pul to'q. Ishonaman, turadi. Men prosta aytayotganim, ayol kishi hech qachon molga narsaga ko'zi to'ymaydi ayol kishi. Sizni ayolingiz bir oyda bularga bergan savolingizni o'zingizga takroran aytmoqchiman. Bir oyda necha kilogram kartoshka ishlatishlarini biladilarmi? Hech shuni so'rab ko'rganmisiz? Yo'q. Bilmaydilar. Men olib kelib qo'yib qo'yaman, taqsimlab olib kelib qo'yaman. Masalan, haftasiga 5 kilo kartoshka, 3 kilo piyoz, 4 kilo masalan, 4 kilo sovuzi, qolgan hammasini taqsimlab 3 kilo kartoshkani qadrisi bilan taqsimlab 2 litr yog'i bilan. Go'shtlarni taqsimlab qo'yaman, o'zlari bilib ishlatishadi keyin. Qancha vaqtga yetishini bilasiz? Masalan, bizada mana ukam bilan masalan, ukam ayoli, 3 ta farzandi, onam, mening 2 ta farzandi, masalan, o'sha aytayotgan 10 kishi yashaymiz. O'sha taqsimlab qilinadi. Taqsimlangan bozoringiz qanchaga yetadi? Qancha muddat? 1,5 haftaga yetadi. 1,5 haftaga. Undan kam bo'lib qolgan holatlar bo'lmaganmi? Endi shu savol. Bo'lib qoladi. Undan bunday bo'lib qoladi. O'shanda kana ham urushasizmi? Yo'q, nima urushaman. To'g'ri taqsimlamabsan. Qomatni bo'lib kelamiz. Yo'q, haftaligini o'zim bilaman bozorligida. Chunki Nodir opaga aytayotgan savolingiz uchun so'rayapman-da. Juda ham yaxshi. Mana tushunyapti-da hozir. Mana tugadi desa, o'sha tugagan inobatga olib yana harakat qilaman deyapti. Mana shunday yo'l tutganda oilada bu muammo ko'tarilmaydi-da. Lekin bitta narsa bor, men har kuni mana chiqib ketayotganimda o'sha oshxonaga, xolodilnikka, bizada bitta uchta masalan, uchta xolodilnikka qarab qo'yaman, kimda nima kamchilik. Kamchilik narsani sekin bildirmasdan olib kelib, har kuni kechqurun to'ldirib qo'yaman ishdan qaytayotganda. O'shanga oilada ziddiyat, urush, janjal bo'lmaydi-da. To'g'ri ayol kishi, lekin ayol kishiga bozor qilishga men qarshiman. Qachonki endi to'g'ri, endi xudo ko'rsatmasin, beva ayol bo'lsa, turmushdan ajrashgan bo'lsa, ilon unaqa kam bo'lsin ilon. O'shansa kam bo'lsin, qachonki ayol kishining boshiga tushgandan keyin o'g'li katta bo'lguncha baribir ayol kishi qiz shart. U narsani bilish shartda. Rahmat fikrlar uchun Doniyor aka. Fatimaxon, sizni ham fikringiz biz uchun juda ham qiziq. Siz kelinsiz, xo'sh, sizda qanday vaziyat? Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Bu mavzu bo'yicha yoki qaynona yoki kelinni keluvini masalan bir tarafi aybdor deb bo'lmaydi, chunki har bir tarafni o'zini qarashi bor, o'zini qarichi bor. Endi bilib bo'lmaydi-ku kelinga qancha pul bergan, u qanchaga yetkazgan. Balki qaynonani o'zini hisob-kitobi bo'yicha bergandir yetadigan qilib. Yetmasan adajoningizda olasiz degan bo'lsa, kelin yetkazolmagandir. Balki aytadi-yu, uni qimmatroq joydan olgandir, yaxshirog'ini olgandir, ko'proq olgandir degandek. Shuning uchun qaynonani ham masalan ayblash noto'g'ri.
Keyin kelinga keladigan bo'lsak ham, bilmadim endi kelin ham, endi balki yangi kelin ekan. To ro'zg'ori o'rganguncha, hisob-kitob qilguncha ham, masalan, Adajonistan so'raganda ular bera olmagan bo'lsalar, xo'jayini bor. Mana turmush o'rtog'i bor. Adasi ham naqa, oyjon tashlab ketgan. Ro'zg'orga pullar azgina yetmay qoldi. Sal kelyan, o'rnida kam ko'stini yopib turaylik. Endi bu kelinga bog'liq avvalo. Sizni tanish bilishlaringiz, do'stlaringiz atrofida xuddi shunday zixna qaynonaga uchragan do'stingizmi, dugonangizmi, tanishingizmi bormi? Hech hayotiy misollar bilan hozir bizga aytib bera olasizmi? Haqiqatan ham bo'lgan, mana bu bor, bu yo'q. Bilmadim, lekin hech eshitmaganman, hech eslamayman, to'g'risi yo'q bunaqa tanishlarim menimcha. Chunki baribir ham uyda o'tiradigan dugonalarim bor, ishlaydiganlari bor, lekin bunaqa gap eshitmaganman. Bunaqa zixna, ro'zg'orda qiynalamiz, och qolamiz degan narsa qo'pol qilib aytadigan bo'lsa. Bizga yana SMS'lar yetib kelgan, uni o'qib eshittiraman. Ro'zg'orni erkak qilishi kerak, ayollar borga shukr qilib, yo'g'iga sabr qilishi zarur. Bu ayolni eri erkak emas ekan debdilar. Va yana bir SMS bor. Murojaat qilgan kelin yolg'on gapiryapti. Agar ro'zg'orga pul yetmaganda allaqachon ochlikdan o'lgan bo'lardi. Qaynona ham shu ro'zg'ordan yeb yashayapti-ku deb fikrlar taqdim etilibdi. Shahnozaxon ismli muxlisamiz yozib yuborganlar, qaynona ham ona, kelin ham onadek qabul qilib mehr berishi kerak edi debdilar. Assalomu alaykum. Bu borada ko'pchilikning fikrlarini eshitaversak, chuvalashib yechimi chiqmaydi. Shariatga qaraylik deb fikrlarini taqdim etdilar. Assalomu alaykum deya boshlangan yana bir SMS. Menimcha ro'zg'or bozorlikni erkak kishi qilgani ma'qul. Ayol kishi oshovqa, supursidir, bolalar tarbiyasi bilan band bo'lgani to'g'riroq menimcha. Bizni oilada shunday ish yuritiladi. Men isrof nobud qilmasdan tejab ishlatishga harakat qilaman deb yozib yuboribdilar. Bizga SMS'larni yo'llayotgan yurtdoshlarimizga tashakkurlarimizni izhor etamiz. SMS'larni o'qib eshitirishga ulgurolmayotgan yurtdoshlarimiz SMS'lari esa televizoringiz orqali taqdim etilyapti va o'z SMS'laringizni o'qish imkoniyatiga ham egasiz. Rano opa, siz Doniyor akani hozirgina aytib o'tgan fikrlariga qo'shilasizmi yoki qarshimisiz? Endi Doniyor yoki yuqoridagi fikringizda turasizmi yoki o'zgardimi? Yo'q, men murojaatchiga bo'lgan fikringiz. Yo'q, men baribir qaynonalar bilmasan gapirmaydi. Baribir uy ro'zg'ori ham, tebratishni ham ayol kishi ham baribir bilish kerak. Bir xil masalan qaynonalar umuman kelinni oyligiga ham qaramaydigan qaynonalar bor. Bir qaynonalarni ko'rganman. Kelinni kelguncha sipirib, sidirib, oshovqatiga qarashgan qaynonalarni ham ko'rganman. Shunaqalar ko'p hozir. Unaqa qaynonalar hozir zulm o'tkazadigan emas. Hamma narsa tayyor hozir. Ovqat qilaman desa ham, kir qilaman, yuvaman desa ham tayyor oldi, o'choq qilib anaqa samovarlarda qilib qanaqa ezilgan kelinlar bo'lgan. Hozir hamma narsa tayyor. Hozir telefon ham chiqqan. Telefonga kelishi bilan qariydi deb, mana bu ovqatni aylantiradi, shirin pishadimi, yo'qmi, ana o'shani ham tashlashadi, uval u ham. Shunaqa hozir, masalandek, telefonga ko'p kelinlar ham telefonga yopishib olgan. Mana hozir ularning gaplariga qo'shilaman. Mana erkak kishi baribir ro'zg'or qilish kerak degan gap ukamiz juda to'g'ri aytdilar. Birinchi navbatda oilada hal qilib bo'lmaydigan muammoni o'zi yo'q. Bundan kelib chiqyaptiki, demak, qaysi oilada muammo chiqadi? Demak, hamjihatlik yo'q. Demak, kelishish, undan bir-birimiz bilan fikr almashish yoki biror narsani so'rash yoki hamjihat bo'lgan oilada har qanday vaziyatdan chiqib ketish mumkin. Har qanday vaziyatdan chiqish mumkin. Birinchi navbatda hamjihatlik. Mana boyitki kelinlar qo'zg'olonini demak, esimizga oldik. Ushatdik kadrlarni, ushatdik nimalarni, hammamiz yoddan bilamiz endi agar to'g'risini aytganda. Lekin o'sha kellar qo'zg'olondagi onaxonni butun hammani hamjihat qilib ushab turgan shu ayol emasmidi? Shuncha nimani boshda erkagi yo'q, boshqasi yo'q, lekin hammani bitta hamjihat qilib, bir-biriga shu bitta joyda bitta qozondan ovqat yeb, mayli to'g'ritli psixologiyamiz alohida yashash mumkin. Qachon? Vaziyat bo'lib, sharoit bo'lib, hali yashasin. Lekin mehr ko'zda. Mehr ko'zda.
Bizler birbirimizni siz aytayotganingizdek Farmon Bibi dek qaynona bo'lganida edi ro'zg'orda hech qanday kamchilik bo'lmagan bo'lardi. Muammo ham bo'lmasdi. Hozir bizda yana bir ovozli murojaat yetib kelgan, bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz yo'llashgan aynan ushbu ovozli xabarga navbat beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz yurtdoshlar. Menam bitta oilaga katta oilaga kelin bo'lib tushganman. Kattalar aytishadi-yu burungidan. Ro'zg'or bu uyi g'ori deb. Xudoga shukr, nolimayman. Qora qozonimiz qaynayapti. Nima desam ekan? Xo'jayinim ishlaydilar. O'zim ham ishlayman. Qaynana, qaynatam bor. Katta oilamiz, ro'zg'orimiz. Nima desam ekan? Pul olib keberanlar qo'limga. Men shuncha pul berdim. Oldi orqangi qarab ishlatgin deydilar. Ro'zg'or g'ordi bekorga yetishmagan. Nima qilay? Bolalarimga yedirayimmi? To'lov qildirayimmi? Kiyintirayimmi? Boshim qotib qoladi. Uni unga tortsam bunga yetmaydi. Bunga tortsam bunisiga yetmaydi. Yana qaynanam do'qib qo'yadilar. Va go'sht kam soling. Bir xillada go'shti ko'p soling deb bola o'sibdi. Hozir ularga yeyish kerak. Ha deb kim olib beraverasiz deb noliganlari noliga. O'rtoqlari ko'chada yursa, voy unaqa yeyishyapti, voy munaqa yeyishyapti. Hozirgi paytda mana hozir ko'l meva pishgan. Ko'l meva yegish kerak. Hozir vitaminlarga boy bo'ladigan narsa shu ko'l meva. Mali nima desam ekan? Gapiraman desam gap ko'p. Nima deysizlar? Nima chora qilishim kerak? Qanaqa yetkazaman? Uni unga tortsam munisiga yetmaydi. Munga tortsam munisiga yetmaydi. Yana qaynanam ham do'qib qo'yadilar. Nima qilding? Shuncha puli qayerga ketyapti deb aytadilar. Men ham yosh bola emasman-ku. Yo'q, onamkiga olib borib bermayman. Shu bolalarim chaqam deb uyga unisini unga munisini unga cho'zib tortib harakat qilaman. İltimos, nima deysizlar, maslahat bersizlar, nima qilsam nima bo'ladi? Uyim tinch bo'lish uchun. Maslahatni psixologimizdan boshlasak yaxshi bo'lardi. Juda ham bir hayajonlanib, to'lqinlanib gapirgan muxlisimizga qanday maslahat berasiz? Bu kelinchak oila ilmini bilmas ekan. Mana shu murojaatidan shunday sezilib turibdiki, oila ilmini, ro'zg'or ilmini bilmas ekan. Sababi qarang, nima qilsam, nima qilsam bo'ladi, nima qilay? Suhbatlashish ilmini o'rganish kerak. Qaynona bilan qanday suhbatlashish kerak? O'sha ilmni o'rganish kerak va qaynonaga yetkazib berish ilmini o'rganish kerak. Hozirgi kunda men mana hozir bu opamiz aytgandek, tajovuzkor qaynonalar juda kam deb o'ylayman. Unaqalar deyarli yo'q deb o'ylayman. Mana misolchi hozir bizni oilaviy munosabatlar degan kursimizga bir qaynona kelinini o'zi olib keldi-da. Shu kelinim o'qishini istayman. Shu kelinim ilmli bo'lishini istayman. To'lovlarni o'zim qilaman meni. Kelinimga o'zim vaqt ajrataman, bolaga kerak bo'lsa o'zim qarayman. Ko'ryapsizmi qanaqa qaynonalar bor? Mana shunda bu ovozli murojaat yuborgan muxlisamiz nima qilishlari kerak? Aytayapman-ku, qaynona bilan suhbatlashish ilmini o'rganish kerak. Qaynonaga nima yetmayotgan bo'lsa, o'sha yetmayotganini chiroyli qilib tushuntirib berishni o'rganish kerak. Oilaga mana kommunalga to'laymi, unga to'laymi, bunga to'laymi deb ikkilanib o'tirish kerak emas. Qancha hisob kitobini rejasini olish kerakdi? Ana shu aniq ma'lumotlar bilan, faktlar bilan gapirganda bu muammo bo'lib ko'tarilmaydi. Chunki qaynoni ham tushunadi, turmush o'rtog'i ham tushunadi, hamma tushunadi. Faqatgina bu yerda yetkazib bera olmaslik, suhbatlashishni bilmaslik va mana shu rejani yo'qligi. Mana shularni yo'lga qo'ysa o'z-o'zidan joyiga tushadi. Doniyor aka, siz qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Men maslahat berganim boyiga o'sha gapimga qaytaman. Eriga savol berish kerak o'shani. Birinchi o'rinda. Keyin oila va jamiyat oilani qanaqa tortadigan kitob bor. Psixologlarimiz biladi. O'shani o'qisin yaxshilab. Bu savolni berishdan oldin o'zi o'ylab ko'rsin. Xalq buni savolni bekordan bekor bermoqdi. Bu behurmatlik o'zini qaynonasiga, o'zini oilasiga beryapti. Boyga yetkanda qaran opamni aytotlar, haqiqatan mana ko'p novellalarni, seriallarni nima qilamiz ko'ramiz, ssenariylarni o'qiganda haqiqatan hozir ko'p kelinlar qaynonaga zulm qiladi. O'tirib oladi. YouTube hammasida qaynonasiga o'tirganda o'zing qil, qilsang qilasan, qilmasang yo'q, qilsang bolalaring nevarang yeydi, sen nevarang deb qo'yadi. U bor narsada haqiqatan bular aytgandek birinchi o'rinda 98 80 90 oshiq foiz
kelinlar zulm qildi qaynonaga. Rasa ko'p bu narsalar. Ajrashsa o'shani hisobiga. Ya'ni turib olishadi, ajrashsa uyim yarmini berasan deb. Birinchi o'rinda kelinlarni tarbiyasi, singlimiz aytgandagi qizlarni uydagi tarbiyasi, uyda ko'rgan, keyin qayerga borgandan keyin o'ziga minus qiladigan narsa ham shu narsa. Fatimaxon, siz bu fikrga qo'shilasizmi? Kelinlar haqiqatan ham tazyiq o'tkazyaptimi qaynonalarga? Shunaqami? Endi agar jamiyatimizga qarasak, unaqalari ham topiladi. Yaxshi kelinlar ham topiladi. Agar uyda tarbiyaga bog'liq, avvalo ona qiziga tarbiya berib, qaynona bilan, hujayim bilan, turmush o'rtog'i bilan qanaqa gaplashish kerak, qanaqa umumiy oladigan bo'lsak, murosai madora degan narsa bor. Qaynona bilan ham til topishni bilish kerak, hujayim bilan ham, bolalar bilan ham chiroyli tarbiya berishni bilish kerak. Tushunarli, rahmat. Nodira opa, sizchi? Shu bozorga ketayotgan kelinlarga, o'sha bolamga deb ilinib olib kelayotgan kelinlarga maslahat, shu bozorga ketishdan oldin oyjonisidan so'rab qo'ysin, oyjon, sizga nima olib kelib beray bugun? Shu azgina bo'lsa ham sizga nima kerak deb azgina ilinib olib kelib bersin, o'sha kelinni olib kelayotgan narsaga ham o'sha e'tibor bermaydi. Mayli, menga ham ilinib olib keldi-yu, olana navaralarim ham yesin deb insonni bari ko'yni bo'shaydi-da. Men misol uchun qachondir men ham qaynona bo'laman. Xudoga shukr, kelinim menga ko'chada narsa olib kelsa, o'sha qizimdan ham a'lo ko'rinib ketadi-da. O'sha bor yo'g'ibdi mehr. Oyjon, nima olib keling sizga? Pul yetmaydi, boriga bozor qilib keling desa, to'ring, mashincha bo'lsa ham olib kelaman sizga desin olam Guliston. Rahmat aytamiz fikrlar uchun. Bizga yo'llangan SMS'lardan yana bir assalomu alaykum. Oila muqaddas, kelishib yashash kerak menimcha deb Fotimaxonning fikrlarini tasdiqlagan yurtdoshimiz bor ekanlar. Juda ham yaxshi mavzu tanlabsizlar deb yozibdilar yana bir muxlisamiz. Ro'zg'orni g'or degani to'ppa to'g'ri, lekin bugungi hisob kitob ertaga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Eshikli uy, mehmon keladi, ketdi, sarf xarajat ko'payishi mumkin. Erkaklar bor, o'zlari uy xarajat jatini ko'rib, nima qila olmaganini ko'rib olib kelaveradi debdilar. Albatta, ahli ayoli oqila, tejamkor, isrofga yo'l qo'ymasa, o'sha uyda baraka bo'ladi. Demak, ayollar katta rol o'ynaydi. Ashaddiy muxlisangiz Jamila opa Chirchiqdan deb yozib yuboribdilar. Demak, ayni lahzalarda bugungi mavzuyimiz ro'zg'or g'ormi? Xulosaviy fikrlarni birgalikda eshitamiz. Rano opa, marhamat, bugungi mavzu borasiga xulosaviy fikrlaringiz qanday? Bu ko'rsatuvni olib chiqib to'g'ri qilibsizlar. Masalan, faqat kelinlarni yomonlamayman. Men bilaman bitta kelinni oilasiga qarab o'tirmaydi, qaynona qaynotasiga ham. Kechasi bilan bitta o'tirganda somsa qiladi, xonim qiladi. Yana qo'shimcha ovqat qilib oborib sotadi. Shu oilasiga yordam qiladi u ham. Mana tejamkorlik, mana ayol urush janjalsiz. Mana shunaqa chiroyli yashasa bo'ladi qaynonasini gapiga quloq solib. Qaynonani qaynotali bor farishta hozir. Ular bor hamma narsa baraka. Ertaga ulardan keyin boshiga o'zi tushsa, o'zi biladi qanaqa qiynalishini. Shular bor ekan, hozir baraka bor. O'shaning uchun men bu ko'rsatuvdan xursand bo'ldim. Shuni olib chiqqaningizdan. Rahmat. Demak, qaynonani, qaynotani vaqtida hurmatini joyiga qo'yish kerak, demak. Albatta, ertaga o'zlari ham qaynona qaynota bo'lishadi. Rahmat aytamiz. Marhamat, Shermuhammad aka, sizning xulosaviy fikrlaringiz. Mana shunday oilaviy munosabatlarni to'g'irlash uchun eng avvalo bu yerda oilada ayolda gap ko'p. Ayol chunki oilani 80% energetikasini ko'tarib beradigan ayol hisoblanadi. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, 80-20% erkakka qolyapti. Men buni erkak kishi bo'lganim uchun aytmayapman, mutaxassis sifatida aytayapman. Ayol mana shu oiladagi narsalarni borini bor qiladigan ham, borini yo'q qiladigan ham. Chunki erkak kishi ko'chani odami hisoblanadi, topib kelganini oilaga beradi va oiladagi borini gullatib, chiroyli qilish, oilani mustahkam qilish ko'proq ayolga bog'liq. Rahmat aytamiz. Aziz yurtdoshlar, bugungi ko'rsatuvimizga ajratilgan daqiqalar sekin asta o'z nihoyasi tomon intilmoqda. Bizga o'z fikrlarini SMS orqali taqdim etgan yurtdoshlarimizga alohida ravishda tashakkurlarimizni izhor etamiz. Yana boshqa mavzular bahsida ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayrlashish oldidan aytar so'zimiz, topganingizga baraka bersin. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Omon bo'ling.